olmaydi, u ishni ish olmaydi. Ano u yo'q, bu yo'q qarochi. Bosh og'rida. Men lippo ishdis. Lippo. Faqatgina manaqa temadan tashqari. Men Moskvadaman, aytdim-ku, siz anoga edizmi, otini metdim Mordoviyaga, aziz. Adashmasam-a? Chiqing tepaga siz ham. Avjga avj qo'yasiz. Adashmasam siz Mordoviya deydiz-a? Ano, nima edi shahar zoti? Rossiyani boshqa shahrida, короче. Pan unchalik yo'q, endi nima deganda? Саран, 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 саран. Давлат, қайерга дейди? Қайерга сиз, давлат, айтинг. Қазоқстонда. Ҳамма, ҳамма жойга. Чиқинг, как раз үч бурчак бўлади. Мен Қазоқстондаман. Ah, ishlamisiz? Rahmat, rahmat, spasibo, to'tam. Zallaykam. Kitor like bosatgan bo'lsa rahmat kerak. Ish yo'q endi, ish kam, mazza qilib yotibsiz. Mandam? Пакет и Опять жрёшь. После 5 минут кинь, кинь, махань, я.